Eng yaxshi investitsiya, eng yaxshi boylik, o'z qadrini yo'qotmaydigan boylik nima? Agar moddiy tomondan olib qaraydigan bo'lsak, juda ko'p odamlarda, davlatlarda va umum shakllangan bir xayol, fikr borki, bu o'sha nodir metallar, jumladan oltin. To'g'ri, zamonamiz tobora rivojlanib, kishilar fikri o'zgarayotgan bir paytda eng yaxshi investitsiya bu bolalarga beriladigan bilim. Biroq yana o'sha moddiyatga qaytamiz. Haqiqatda bilim olish uchun ham va boshqa harakatlar uchun ham zaxira yaxshi bo'lishi kerak. O'zbekiston so'nggi paytlarda juda ko'p tilla sotayotgandek ta'sirot uyg'otyapti va oddiy xalq fikri bunga nisbatan ko'proq negativ, go'yoki biz bor boyligimizni sotib yuboryapmiz va pullarni ishlatib yuboryapmiz. Aslida ham shunday emas. Bu savolga hamkasbim iqtisod masalalari bo'yicha bir yetuk darajaga ko'tarilayotgan Alisher Ro'zoxunov javob beradilar. Balki u darajaga ko'tarilib bo'lganlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Haqiqatda ham so'nggi paytlarda biz ko'p xabarlarda o'qiyamiz. O'zbekiston oltin eksporti rivojlangan, oltin sotyapti deb. Bu narsani juda ham birlamchi bir izoh bilan tushuntirish mumkin. Bu pandemiya paytida O'zbekiston eksportini qo'llab-quvvatlovchi yagona bir yaxshi optimal yechimlardan biri bu oltin eksporti. Tabiiy boylik. Chunki bizda o'zimizda oltin qazib olish bo'yicha dunyoda yetakchi davlatlardan birimiz. Oltinga boy davlatlar qatorida juda ham yetakchi davlatlardan birimiz. Shu tufayli avgust oyida biz bilamiz, oltinni bir unsiyasi 2000 dollardan oshib ketdi. Bu rekord darajadagi narxlar. Bu yaqin orada bo'lmagan narxlar. Shu paytdan biz ham foydalanishga harakat qildik. Demakki, tabiiy iqtisodiy agarda holatlarga qarasangiz, sizda nimadir ko'proq bo'lsa, shu narsa bozorda juda qimmat bo'lib ketsa va aynan mana shunaqa inqiroz, pandemiya paytida biz pul topishimiz qiyinlashib qolgan bo'lsa, demak bu zo'r yechim. Demak, foydalanib qolsa bo'ladi. Tillani hozir oltinni sotib, bu vaziyatdan foydalanib qolish kerak degan mazmun bor. Lekin bu yerda yana bir holatga e'tibor qaratishimiz kerak. Bu ozgina mumkin murakkab yoki mujmal emas, shunchaki o'rnatilgan tartib bor. O'rnatilgan tartib, qoida va qonunlarda belgilangan. Unga ko'ra oltinni yuritish, oltin statistikasi bularning hammasi Markaziy bankda bo'ladi. Sababi nimaga? Chunki Markaziy bank monetar siyosat yuritadi davlatda. Sotganimiz yaxshimi yoki bu yomonmi? Mana shu savolga lo'nda yo'q. Oddiy odam tushunadigan qilib. Hozirgi kunda sotganimiz yaxshiroq. Mana shu sotayotganimiz pullar qayoqqa ketyapti? Mana bu ham savol. Mana shu savol bo'yicha menda ham savol bor lekin. Aha, ayting. Demak, bu savolga javob izlanish uchun biz bilishimiz kerak, bu pullar qayerga tushadi va kim uni sotadi. Buni hukumat o'z-o'zidan sotmaydi, buni Markaziy bank yuritadi, deyman. Aytaylik, bizda shartli ravishda A kompaniyasi bor. Bu o'sha Navoiyda joylashgan zavod. Va u yerdan oltin qazib oldi. Markaziy bank undan oltinni sotib oladi avval. Avvalo unga aytaylik, aniq bilmayman, lekin ishonchim komilki, bu so'mda sotib oladi undan. Va olingan oltinni oltin valyuta zaxirasiga qo'shadi. Oltin valyuta zaxirasi shu bilan boyitiladi. O'zbekiston davlati dunyodagi oltin valyuta zaxirasining ichida oltini juda ham yaxshi bo'lgan davlatlar qatorida turadi. Bu kuchli 20-talikdamiz. Deyarli 50%dan ortiq biz zaxiramiz qismi oltinda. Lekin dunyo bozorida oltin juda ham qimmat bo'lib ketgan paytlarda, shunaqa kutilayotgan paytlarda Markaziy bankda iqtisodchilari, mutaxassislari, moliyachilari oltinni sotib, keyinroq tushgan paytda yana uni qaytarib sotib olishlik usullari bilan hali turli instrumentlardan foydalanadi va o'sha qimmatlagan paytida uni sotish orqali oltin valyuta zaxirasini oshiradi. Valyuta tomonini oshirib olamiz. Ha, mana misol uchun siz oltinni 10 tonnasini sotganingiz bilan bu 10 tonnani yeb yuborildi degani emas, 10 tonnaga muvofiq pul ham kirib keladi valyuta. O'sha valyuta zaxirani balansiga hech qanday ta'sir o'tkazmaydi bu. Ya'ni osoni, menda eng qiymatdagi oltin va eng qiymatdagi valyuta bilan mening zaxiram bor. Ha. Men mana bu oltinni sotyapman va bu valyuta qismiga qo'shyapman. Ha. Ya'ni umumiy agar olib qaraydigan bo'lsak, hech narsa yo'qotmayapman. Ertaga mana bu qo'shilgan pullarga oltinning narxi yana tushib ketgan paytida ma'lum miqdorda oltin sotib olaman, foydam mana bu yerda ko'proq qoladi. Xuddi shunaqa, bu iqtisodchilarni modellashtirishiga bog'liq, kutilmalariga bog'liq, ular qanchalik to'g'ri prognoz qilishiga bog'liq va bu orqali ular o'sha fursatdan foydalanib qola olishligi kerak. Bunga yetarli darajada kadrlar kerak. Demak, Markaziy bank bu ishlarni amalga oshirib keladi, bu tabiiy.
hamma davlatlar uchun. Bozorni prognoz qilib bo'ladimi? Bozorni prognoz qilsa bo'ladi, chunki noaniqlik yuzaga kelgan paytda oltinga bo'lgan talab oshadi doim. Aytaylik, Amerika siyosatida saylovlar o'tkazilgunga qadar yoki Yevropada yana karantin choralari kiritilsa, iqtisodiyot yana to'xtab tursa, Xitoy talabi yana pasayib ketsa, demak valyutaga emas, oltinga bo'lgan talab oshaveradi. Ertaga tushish masalasichi, tushmay qolsa nima bo'ladi? Tushish masalasi ham kuzatsa bo'ladi. Misol uchun karantin yumshayapti, pandemiya yo'qolyapti, siyosatda barqarorlik bo'lyapti, iqtisodiyot gullab yashnayapti. Demak, valyutaga nisbatan yana ishonch ortadi. Shuning uchun buni prognozlashtirish, modellashtirish mumkin, lekin bu yerda yana bir yagona savol qolib ketyapti. Biz oltinni eksport ham qilamiz. Nafaqat Markaziy bank uni sotib olib, aytaylik, o'zini oltin valyuta zaxirasiga qo'shib, buni turli instrumentlar bilan boshqaradi, balki to'g'ridan-to'g'ri eksport ham qiladi. Va bu eksportini biz aniq statistikasini yuritishni bilishimiz kerak. Sababi buni statistikasi o'sha oltin valyuta zaxirasidagi yuritilayotgan instrumentlar bilan qovushib ketyapti deb o'ylayman. Biz Markaziy bankda mana fursatdan foydalanib so'ragan bo'lardim. Mana shu statistikani aniq ajratib ko'rsatsin. Aytaylik, 2019 yilda O'zbekiston 100 tonnadan ortiq, 100 tonnaga yaqin oltin eksport qilgan. Bu bizning tariximizdagi rekord darajalardan biri hisoblanadi. Biz bunaqa rekord qilmaganmiz. Yoki bir choraykni ichida biz 30 tonnadan ortiq tillani eksport qildik. Aynan mana shu yilda. Ha, mana shu yilda o'zida, o'sha pandemiyada eng qimmat bo'lgan paytda. Bunga pandemiya sabab deb ko'rsatilyapti. Pandemiya sabab, lekin bu 30 tonnadan ichidan qaysi qismi zaxiradagi o'sha oltinni valyuta ko'rinishiga aylantirib qo'yib, keyinchalik yana oltin sotib olish kutilmasiga bog'liq bo'lgan qaror edi. Shu ham savol. Qaysi biri eksport? Qaysi biri haqiqatda eksport bo'lib, yalpi ichki mahsulotimizni qo'llab-quvvatlash uchun budjetga tushirilgandi. Bularni aniqroq bilishimiz kerak. Bu yerda Markaziy bank nima uchun Markaziy bank qilyapti buni? Nima uchun hukumat emas degan bitta savol paydo bo'lishi mumkin. Buni qisqagina mana qilib javob beramiz. Demak, aytaylik, shartli ravishda aytayapmanki, ishonaman shu ular so'mga sotib olyapti. So'mga sotib olingan tillani ishlab chiqaruvchidan valyutaga, ha, o'zimizni A kompaniyadan so'mga sotib olsa, valyutada chet elga sotyapti. Chet eldan vaholanki valyutani olib kiradi va valyuta birja bozoriga qo'yadi. Shu orqali yana so'mlarni yig'ishtirib oladi. Demak, Markaziy bank bu orqali inflyatsiyaga ta'sir qila oladi. Dollarizatsiyaga unchalik katta ta'sir qilmasligi mumkin, lekin o'sha kurslarni o'rtasidagi nima deydi, o'yinlariga, mana tushishiga, ko'tarilishiga, xullas monetar siyosatni qaysidir omillariga ta'sir o'tkaza oladi shu orqali. Bitta savol, Alisher. Avvalgi epoxamizda bu darajada ko'p oltin sotmasdik va tashqi qarzimiz bu darajada tezlik bilan o'smasdi. Hozir aynan mana shu jarayon kuzatilayotgani uchun aholining xavotiri oddiy. Yo'q, men bu yerda Bobur aka bitta narsaga qo'shilmagan bo'lardim. Avvalgi epoxada sotilgan yoki sotilmaganligi to'g'risida ma'lumot yo'q. Chunki biz yevro obligatsiyalarda shu yevro bondlarni joylashtirish orqali majburiyat olganmiz oltin valyuta zaxiralarimizni ochiqlash to'g'risida. O'sha taraqqiyot va tiklanish jamg'armasining mablag'larini va boshqa jamg'armalarning pullarini ochiqlashga majbur bo'lganmiz. Va biz keyin ochiqladik bularni. Oltin eksportini ham aytaylik, rasman yuritilmagan bo'lsa ham, u nodir qimmatbaho metallar tarkibida bo'lgan boshqa narsa. Aynan strukturasi, aynan segment bo'yicha biz qancha eksport, qancha ushlab turganmiz, valyutamiz qancha edi ko'rsatilmagan. Avval. Ha. Bu endi ko'rsatiladi. Hozir ko'rsatila boshlayapti va raqamlar kattalashgan sari aholida savollar tug'ilyapti. Bu tabiiy bo'lgan holatlar, chunki yana bir narsaga o'xshatish mumkin. Mamlakatda tibbiyot qanchalik rivojlansa, kasallikni aniqlash ko'lami shunchalik ko'payadi. Odamlarda qanaqa ko'p kasallik borligi aniqlanaveradi. Bu yomon emas, bu yaxshi tendensiya, chunki tibbiyot qanchalik rivojlangan sari odamdagi eng mayda viruslar ham topiladi. Hozirgi holat ham xuddi shunaqa, ochiqlik siyosati bu muammolarni ochib tashlamayapti, u bor narsani ko'rsatadi xolos. Kartina shunaqa bo'lgan o'z aslida. Faqat Markaziy bank bu yerda biz iltimos qilamiz, aniqlik kiritish kerak. Ular chegaradan olib o'tishi bilan tillani, o'sha oltinni O'zbekiston chegarasidan olib o'tishi bilan bozorga qo'yganda eksport hisoblanadimi yoki bo'lmasam o'sha valyutani o'zining hisobiga keltirsa eksport hisoblanadi. Bu eksport qismi qayerda? Buni aniqroq belgilab bersa va ochiqroq ma'lumotlar bersa, biz bularni o'rganib chiqqan bo'lardik. Balki bu o'sha bir murakkabligi qonunlarimizda, tartiblarimizda ochiqroq bildirilgandir, lekin biz buni hozirgacha anglay olmayapmiz. Xo'p, zaxiramizning aniq raqami va uning qancha ulushi valyuta, qancha ulushi oltin ayni paytda ma'lumot bormi? Bu ma'lumot ochiqlangan. Bu ma'lumot o'sha aytib o'tganimdek, yevro obligatsiyalarini joylashtirayotgan paytimizda juda ko'p ma'lumotlar ochiqlangan va bu o'sha ochiqlik siyosatining eng birinchi qadamlaridan bittasi edi. Alisher, short suhbatimizga qisqacha rezyume. Ya'ni yana oddiy tilga o'taman, chunki sizdek bilimim yo'q iqtisodiyot bo'yicha.
mana shu tendensiya yaxshimi yoki yomonmi oddiy xalq uchun? Hozirgi kunda bu yaxshi, misol uchun yomon tanlovlar ichidagi yaxshi tanlov. O'zbekiston hozir hech qanaqa bir yaxshi yo'llarni izlab o'tirish imkoniyati yo'q, pandemiya, inqiroz. Biz juda ham qiyin vaziyatlar ichidan yaxshi tanlov qilishga majburmiz va bu oltin eksportini oshishi bu bizi yomon tanlovlar ichidagi yaxshi tanlovimiz hisoblanadi. Kelgusida esa balki oltinni tushishligi va boshqa yana prognozlar balki hukumatda bordir. Shularga ishongan, tayangan holatda ular yana oltinni qaytarib sotib olishligi va o'sha zaxirani to'ldirishligi mumkin. Lekin yana bir marta qaytarib o'taman. Markaziy bank baribir zaxira va eksport o'rtasidagi ajratilgan tafovutni aniq belgilab berishi kerak. Markaziy bankga murojaatimiz bu. Alisher Ro'zoxovdan ehtimol kutamiz va aniqliklar baribir har qanday holatda ham yaxshi. Biz nimani sotyapmiz, nega sotyapmiz, qayerga sotyapmiz, qayerdan olyapmiz, nima qo'limizda bor, bilganimiz yaxshi. Demak, kun munosabat mana shu mavzuda edi. Davom etamiz.